Mana, hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Uchinchisiga kechkiroq 2 oylik bo'g'oz, российский sigirimiz. Mana, hurmatli obunachilar, uchinchisiga 2 oylik bo'g'oz deyishyapti. Uchinchisiga 2 oylik bo'g'oz. Bo'y boshlari ham bamani lekin. Boyga pulni nechi pul deydilar buni? 44 deyapman, aka. 44 million. Kam bor. To'xtagan nechi pul bo'ldi? Savdosi. 40 ham bor, 38, hozirgisi 38, 40 so'rashdi. Ha, 40 so'rashdi. 500 kam shunaqa. Yeb ichganlar cho'tga, xudo xohlasa. Xudo xohlasa u yoqda. To'rlarga beraveramiz, ha. Ishbozga telefon aytib qo'yaylik. 90lik. 90lik. 151. 90lik 151. 72 11. 72 11. Boyaga rahmat, bozor bersin. Mana, bu davomchilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar. Ikkinchi, uchinchisiga 2 oylik bo'g'oz rossiyskiyimiz. 44 million kam bor. 38 million, 39 milliongacha savdosi bo'libdi.